Assalomu alaykum rahmatullohi va barakat Karimjon obunachilari. Hammanglar bugun xayrli o'tsin deb. Tog'a nech pul oldi? Nech pul oldi? 17,5 million bo'pti mana akalar. Bo'ylari 1.10 atrofida 17,5. Tog'a nech pul oldi? 46 ikkitasi. Ikkitasi 46 pachkalar. Mana jupiga akalar 46 million 23. Bo'ylari 1.15 atrofida akalar. Tog'a nech pul oldi? Bilmadim deyapti bular. Chiqqan sotilgan real narxlarni ko'rsatib boraveramiz jigarlar. Keyin bozor ichidan bitta video qilamiz. Keyin jonli efir qilamiz akalar. Ko'raverasizlar. Katta novvoslarimiz kiloga akalar 67 ming, 68 ming atrofida bo'lyapti. Nech pul oldi tog'a? Nech pul oldi? 25 million bo'ldi. Bo'ylari 1.25 atrofida novvosimiz akalar. Mana akalar 67 mingdan bo'lgan novvoslarimiz chiqib ketyapti. 67 mingdan kiloga bo'lgan. Nech pul oldi usta aka? Nech pul? Bilmadim deyapti. Mana akalar. Nech pul oldi aka? 10 millionga. 10 millionga berilmabdi mana akalar. Bo'ylari 1 metrga borib qoladi, 10 millionga berilmagan hunarjinimiz. Mana akalar 14 million 400 bo'lgan novvosimiz 1 metrdan baland 1.5 atrofida chiqadi. Hisobinglar olaverasizlar akalar shunga ko'ra. Mana mollarimiz savdo bo'lib chiqib ketyapti mana akalar. Mana bu yoqda qo'ylarimiz chiqyapti. Nech puldan bo'ldi Hoji tog'a? 13 million bo'libdi mana jup akalar. Katta qo'chqorlar kiloga 82 ming, 83 minggacha bo'lyapti. Shuni ham bir qator eslatib o'tib ketaylik. Nech pul oldi usta aka? Nech pul oldi? 20 million bo'libdi akalar. Jupi mana hunarjinlar 1.5 atrofida 20 million. 20 millionga chiqib ketyapti akalar. Qani bu chiqqan novvoslar nech pul oldi? Nech pul oldi usta aka? Nech pul oldi aka? 9 million bo'libdi. 9 millionga chiqib ketyapti. Nech pul oldi qora? 11,5. 11,5 ga mana novvochamiz chiqyapti. 1 metrga borib qoladigan novvochamiz 11,5. O'zimizni jaydar akalar. Qani mana bu mollarimiz. Mana yana kirishni boshlayapti mollarimiz kelin. Sigirlar. Nech puldan ekan bular uka? Mana sigirlar kirib ketyapti. 4tasi bittada deydi, mana. Mana nech pul oldi ekan bu? Aka nech pul oldi? Nech pul oldi? 93 oldi. 9 million 300 ga mana hunarjinimiz chiqib ketyapti akalar. 9 million 300. Bo'ylari 1 metrga borib qoladi. Qani bunimiz nech pul oldi? Aka nech pul oldi sigir? 29 millionga jichcha ekan bu akalar. 29 millionga jichcha ekan chiqib ketyapti akalar mana. Katta novvoslar shu 67-68 atrofida bo'lyapti. O'zimiz ko'zimiz bilan ko'rganlarimiz. Asaka O'zbekiston mol bozoriga sog'inganlar uchun chiqaryapmiz. Layklar bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Uylarda chorva hayvonlar bo'lsa bir hisobini chiqarib olasiz. Mana bo'ybastlarni taxminan aytib o'tib ketyapti. Aka nech pul oldi? Nech pul oldi qora aka? Indamadingiz-a? Nech pul oldi aka? Bilmayman, dehqonniki yegan aka. Nech pul oldi qora aka? 27dan. 27 milliondan mana chiqib ketyapti ikkita sigirimiz akalar. 27 milliondan chiqib ketayotganlari. Bu gibrid novvosimiz nech pul oldi ekan? Nech pul oldi qora aka? 15 million 150 katta toji. 15 million 150 bo'libdi mana. 1 metrga sal balandroq akalar. Qora aka nechi pul oldi? Mana shunaqa ehtiyot bo'lmasa bo'lmaydi mollarga akalar. Nechi pul oldi qora aka? 22,5 bo'pti akalar mana. Bo'ylari 1.20 atrofida 22,5 ga chiqib ketgan. Nechi pul oldi tog'a? 4 million 100. 4 million 100 o'pti, sog'liq emas mana akalar. Yaxshi arzon bo'ldi 4 million 100 ga. Arzon o'pti 4 million 100 bo'lsa. Sut aka nechi pul oldi? Qancha? 21 million 700 o'pti mana akalar. Bo'ylari 1.20 atrofidagi novvochamiz 21 million 700 o'pti ketyapti. Nechi pul o'pti? Nechi pul oldi aka? 14 million. Bo'ylari 1.15 atrofidagi hunarchimiz mana 14 million bo'lib mana chiqib ketyapti. Akalar, barakasini bersin olganga, sotganga. Nechi pul oldi qora aka? 1 kam 14 bo'pti mana akalar. Bo'ylari 1.5 atrofidagi novvochamiz. 1 kam 14 ga chiqib ketyapti jigarlar. Qani shu ko'z qo'chqorlarni olaylikchi. Nechi pul oldi jiyan? 48. 4 million 800 o'pti cho'joni. 4 million 800 mana shunaqa qo'chqorcha beryapti. Nechi pul oldi qora aka? 13 million. 13 millionga chiqib ketyapti cho'joni. Bo'ylari 1 metr atrofida. Ena bolamiz nechi pul? Ena bola nechi pul oldi tog'a? 1 kam 20 bo'pti akalar. Mana. Kichikroq ekanda savlati ena bola. 1 kam 20 ga chiqib ketyapti. Ya'ni bunimiz nechi pul olyapti ekan? Nechi pul oldi qora aka? Nechi pul edi? Bilmadim nechi. Nechi pul dedi? 18,5 bo'pti chiqib ketgan ovozimiz akalar. Shved ekanda akalar, shuning uchun qimmatroq bo'ldi. 18,5 bo'ylari 1.5 atrofida. 1.10 ga borib qoladi. Qani nechi pul oldi? Nechi pul oldi qora aka? 13,5 millionga mana majinimiz chiqib ketyapti. Bo'ylari 1.10 atrofida. 13,5. Ketdi mana. Nechi puldan bo'pti? 36 million 400 o'pti akalar mana. Bo'ylari 1.20 ga yaqin novvoslarimiz. 36 million 400 ga jupi baraka bo'pti akalar. Semental novvosimiz nechi pul oldi ekan? Aka nechi pul oldi? 44,5. 44,5. 44,5 million bo'ylari 1.30 atrofida sementalimiz 44,5 millionga chiqib ketyapti. Mana akalar 67 mingdan bo'lgan novvoslarimiz chiqib ketyapti kiloga. 67 mingdan bo'lgan kilo. Nechi pul ekan bugun? Nechi pulga? 13,5 millionga sotilibdi akalar. Bo'ylari 1 metr atrofida. Nechi pul ekan bu? 21 beringlar, yaqinroq ekan. 21 million kam bor deyapti. Bo'ylari 1.5 atrofida. Nechi pul ekan? 20 million deyapti akalar. Shunday bir boshdan so'rab ketaveradi. Nechi puldan ekan bular? 13 ga 14,5 kam bor deyapti akalar. Yosh novvoslar 1 metr atrofida. Nechi pul ekan qora aka? Nechi pul? 13,5. Mana 13,5 dan kam bor deyilgan novvoslarni o'zimiz jaylari novvoslar akalar. Xullas 1 metr atrofidagi novvoslarimiz akalar 13,5 dan standart kami bor bo'lyapti. Mana yosh ko'chat novvoslar. Mana novvoslarimiz akalar. Qirg'iziston novvoslar. Bo'ylari 1.10 dan 1.25 gacha. Narxlari 21 milliondan 30 milliongacha deyilayotgandi. Mana bu yerda Alakol novvoslarimiz bor ekan. Nechi puldan ekan bular? 28 dan. Mana akalar 28 milliondan kam bor deyilyapti. Bo'ylari taxminan shu 1.10 ga borib qoladi. 28 milliondan kam bor deyilayotgan novvoslar. 802. Qancha? 802. 38 million 200 ga sotilib shu novvosimiz akalar, mana semental. Bo'ylari 1.25, 1.30 ga borib qoladigan. Istagan tuyoq ekanda, hamma yo'g'i joyida ekan akalar. Mana novvosni nima deb o'ylaysizlar? Bu angusmi, nima zoti bu akalar? Tim qora. Bo'ylari shu 1.50 atrofida bor akalar. Mana akalar gibridlashgan ekanda. Ammo katta mol, uzun cho'ziq. Xudo xohlasa jonli efirlarimizni ham boshlaymiz. Mana yana semental. Bu semental sizdan emasmi? Nechi pul ekan aka? Nechi pul? 35 ga boryapti. 35 millionga boryapti ekan. Bo'ylari 1.25, 1.30 ga borib qoladigan tozasidan akalar. 35 millionga berilmayapti mana akalar, hisobinglar chiqaraverasizlar. Mana golishtinlarimiz bor ekan. 30 million berildi. 30 millionga berilmayapti akalar, mana shu novvosimiz mana. Bo'ylari 1.50 atrofida. 30 millionga bermayapti akalar. Mana. Qani akalar, tarozini ham sizlar uchun bir bilib qo'yamiz. Nechi puldan bo'ldi qo'chqor? 82 ming, 83 ming bo'lyaptimi? Akalar. 82, 83 bo'lyapti. Mana savdolari bo'lyapti akalar, katta novvoslarni. 67 ming, 68 ming har xil bo'lyapti akalar. Hammanglarni joninglar sog' bo'lsin deb aka videoroliklarni tugatamiz. Jonli efirni boshlaymiz akalar. Layklar bosib, gumbillatib qo'yaverasizlar.